Assalomu alaykum, Amerikadagi o'zbeklar kanali muxlislari. Men ismim Alisher. Bugun ko'rsatuvimizni men boraman. Ko'rsatuvni Andijonda boshlab, Amerikada yakunlaymiz. Bugun ko'rsatuvimizning mavzusi bir andijonlik ukamiz Green Card sohibi bo'lgan. Lekin suhbat jarayonigacha bir qancha muammolarga duch kelgan. Bu qanaqa muammolar, buni qanaqa qilib hal qilgan shu ko'rsatuvda gapirib o'tamiz. O'ylaymizki, foydali bo'ladi. Qani bo'lmasam ko'rsatuvni boshlaymiz. Bugun ko'rsatuvimiz qahramoni ham yetib keldi, hozir ko'rishib, birgalikda gaplashib intervyu davom ettiramiz. Juda yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Avvalambor muxlislarga o'zingiz haqingizda kimsiz, qayerdan, shu haqda o'zingizga gapirib bersangiz, keyin qolganini davom ettiramiz. Avvalambor assalomu alaykum, Amerikadagi o'zbeklar YouTube kanali obunachilari. Men ismim Odiljon Ergashev, Andijon viloyatidanman. 2024-yil Green Card sohibi bo'lib, mana Xudo xolasa vizalarimiz olib, 25-chi kuni Amerikaga uchib ketadigan bo'lyapmiz. Uka, men eshitishim bo'yicha Green Card'ni bir marta yutmabsiz, bir necha marta o'ynagan ekansiz. Necha marta yutgansiz? Ikkinchisida yutdim, 2019-yil ham bir o'ynaganman, unda uncha tushunmaganman, biroq o'ynab bergan. O'zim tekshirmaganligim uchun tekshirtirganman, anaqa chiqmagan. YouTube chiqmagan. Keyingi o'ynaganimda o'zim o'ynaganman, o'zim tekshirganman hammasini. YouTube chiqqan shunda, u paytda YouTube chiqqan paytda Rossiyada edim. U Rossiyadan turib o'ynaganmi? Yo'q, O'zbekistondan o'ynab qo'yib, keyin Rossiyaga ketganman. YouTube chiqqan paytda Rossiyada tekshirib, YouTube chiqqanini ko'rib, keyin hujjat qilgani O'zbekistonga keldim. Uka, shu Green Card'ni yutib olganingizni bilganingizdan keyin, toki suhbatga borguningizcha, shu vizani bosib bergunicha sizda qancha xarajat ketdi? Shu haqida o'zingizga gapirib bering. Menda firmaga to'lov qildim, $300. Ya'ni 2.5 million so'mda $300 to'lov qildim. Medicare'ga to'lov qildim degan. Endi mayda chuda jichcha dokumentga yugur-yugurlari bor, endi ular hisobga olinmaydi. Keyin elchixonaning o'ziga $330 qildim. Siz yakka yolg'iz o'zingizsiz-da? Ha, bitta o'zimman, bo'ydoq. Bo'ydoq. Ha. Medicare'ga $210 to'lov qildim. Ha. Menimcha undan keyingi xarajatlar, suhbatga kirish xarajati bor. Undan keyin u yerdagi kvartira xarajati bor. Keyin vaksinani ham aytib o'tmabman. Vaksina ham oldim. 700-800 ming. Vaksina unchalik qimmat emas. Yo'q. U yerda kvartirani qancha gaplashdinglar? $400 gaplashdik. Bu yakka odamga shunaqa bo'ladi. Ha, yakka odamga shunaqa. Endi har xil ekan, sharoitiga qarab, kvartirani o'ziga qarab, biz boradigan joyda akamiz o'sha nima edi, atasi bor. Adofir ekan. Jahoni bor, Jaloliddin aka deb, o'sha akamiz bilan gaplashdik. U akamiz bilan birga turadigan bo'ldi, endi Xudo xolasa $400dan bo'ladigan bo'ldi. Demak, taxminan qancha hisoblab ko'rdingmi? Qancha xarajat qilganini taxminan? Taxminan hisoblaganimda hozir menda hozir yo'l kira, Green Card'dagi to'lov, hamma yo'g'i bilan $2200 atrofida bo'ldi. Biletlar hamma yo'g'i ichida. Juda yaxshi. Bu narsani nimaga yozib qo'yamiz? Endi shu sizda suhbatga kirganingizdan keyin qanaqadir muammolar bo'lgan ekan. Ha, muammolar esa ko'p bo'ldi. Shu haqida nimada muammo bo'ldi? U qanaqa muammolar ekan? Muxlislarga aytib bo'lsak, balkim foydasi bo'lar. Suhbatga kirgan paytimda to'lovlarni qilib kasallarga uchrab, uje konsullikda oldiga borganimda endi ularni qasam ichtirar ekan, qasam ichib shu berayotgan ma'lumotlaring to'g'rimi deydi. Ha, deysi keyin savol javobni boshlaydi. Menga Ahsanov bergan savol javob shu birinchi nima ish qilasan dedi, uylanganmisan dedi. Qaysi tilda gaplashdingiz? O'zbek tilida, perevozchi orqali gaplashdim. Perevozchi. Uylanganmisan dedi, bolalaring nechta dedi, shunaqa chalg'ituvchi savollar berdi. Keyin maktab haqida menga anaqa berishni boshladi. 10-11 sinflarda nimalar, qaysi fanlar o'tgansan dedi. Men to'g'risi maktabda zo'r qatnashmaganim uchun esimda yo'q edi. Endi u paytda hayajon ham kuchli bo'lgan. Suhbatda hayajon bo'ladi-da. Suhbatda hayajon bo'ladi-da. O'ziga ham aytganman, men hayajonlanib hozir miyaga kelmayapti hech narsa deb aytganman. Ular
nima fanlar o'tgansan dedi. Esimda borini sanab berdim. 5-10 sanab bersam, keyin qaysi mavzularda o'tishgansan dedi. O'tishgan mavzularingdan menga dedi, bitta og'iz gapirib ber. Qaysi fanni yaxshi ko'rarding? Deb rasa so'ragan. Bu o'zi maktabni bitirganingiz qancha bo'lgan? O'zi 2019-yil bitirganman, 11-sinfda. 5 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. Demak, hurmatli muxlislar, shuni nazarda tutish kerak. 5 yil bo'ladimi, 6 yil bo'ladimi? Shunaqa savollar bo'ladigan. Kirib ketayotganda har ehtimolga qarshi bo'ydoq bo'lsangiz agar maktab paytida qaysi o'qish, qaysi fanlar bor, shu narsalardan eslab qo'yish kerak, bilib qo'yish kerak bo'ladi. Aslab qo'ygan yaxshi bo'lar. Ha. Aksiga savollar berdi. Men haliyatda endi hayajonlanib, Alisher Navoiyni g'azalini aytib berganman sizga, ikki og'iz. U unga qoniqmadi. Unga qoniqmasdan yana so'radi. Yana kelgan esimda borini aytib bersam, xolos, u javoblarimga qoniqmadi. Menga aytdiki, sen dedi 10-11 sinfda o'qiganligingga isbot keltirib bersang, dedi, senga viza beramiz deb pasportimni olib qoldi. Isbotlab berishingiz kerak bo'ldi. Ha, isbotlab berishim kerak bo'ldi. Keyin men maktabga bordim. Maktabga borib, 11-sinfda o'qigan jurnalimni oldim. Aslida siz o'qigansiz, to'g'rimi? O'qiganman. Ha. 11-sinfda o'qigan degan jurnalimni olib, keyin maktabdan ma'lumotnoma oldim. Aslida 10-11da o'qigan shu bola 2019-yil bitirib chiqayotgan degan ma'lumotnoma oldim, lekin maktabda ham ozgina xatolik yuz berdi bu yerda. Nima xato? Maktabdagilar 19-20-yillari 11-sinfni bitirib chiqayotdi deb yozishgan. Meni shahodatnomalarimda 19-yil bitirib chiqayotdi degan. Ha, men bo'ldi endi, shuni xabar bersam menga viza beradi deb xabar bergandan keyin 3 kundan keyin meni emailimga xat keldiki, sizni deyapti, maktab bergan ma'lumotingizda 19-20-yilda bitirib chiqayotgan ekansiz, 11-sinfni deyapti. Attestatlaringizda, shahodatnomalaringizda 2019-yilda bitirgan ekansiz. Shunga oydinlik kirib bering deb. Keyin men yana maktabga borib, uni to'g'rilatib, o'zim nom yozib, emaildan jo'natdim. Keyingisi Toshkentga bormadim, emaildan jo'natdim. 2 oy kutdim keyin. Bir oydan oshiq kutib, xolos yozdimki, meni ish nima bo'lyapti? Tekshiruvdami, hali dokumentlardan kamchiliklar yo'qmi? Deb emailli xat yozdim va ular menga maktab paytida uy ishlaringiz bo'lsa dedi, diktantlaringiz, testlaringiz bo'lsa dedi, jurnallardan ko'chirmalar bo'lsa, rasmlar bo'lsa, menga olib kelib, ingliz tiliga perevod qilib olib kelin dedi. Bizga taqdim qiling dedi. Shu narsalardan so'radim. Ha, shu narsalar. Bu kamchilikda bo'ladigan narsalar. Ha. Lekin vaholanki u narsalar menda yo'q umuman, chunki ha, tabiiy. Ustalar turmaydi. Maktab ham 3 yil yo'q saqlaydi. Shey men maktabga bordimda, direktorga oldiga kirib, shu ma'lumotni menga yozib berki, topilgan barcha ma'lumotlarni sizlarga taqdim qildik, boshqa ma'lumotlar topilmadi. Arxivda sizlar so'ragan narsalar arxivda 3 yildan oshiq saqlanmasligini ma'lum qilamiz degan narsa yozib pechat bosib ber dedim. Yoz berdi, pechat bosib berdi. Men uni Toshkentga olib bordim keyin. Toshkentga olib borib berdim. Roppa-rosa bir haftadan keyin menga telefon bo'ldi. Unga davr haliga KSSni tekshirish, status tekshirish bo'ladi. Bu nima ekan? Muxlislarimizga bir tushuntirib o'ting, nima deb. Uni o'zini bir sayti bo'ladi. Shunaqaki KSS nomerini yozasiz. Ha. Mana masalan 2024 deb turib, harf bilan boshlanadigan EU bo'ladigan, masalan, meniki EU da, keyin 1983 da oxiri. Ha. Aslida o'zini yozasiz, xolos, 4ta 5ta nollari bo'ladi, ularni yozmaysiz. Aslarni kiritasiz. Kod beradi, siz botmasmisiz degan anaqani yozib turib, kodini yozasiz. Yozganingizdan keyin siz statusingiz chiqarib beradi. Masalan, ma'muriyga qo'yilgan bo'lsangiz, ishingiz qachon ko'rib chiqildi, u yerda qanaqa narsalar ko'rsatiladi, suhbatingiz belgilandimi, vizangiz bosildimi, bosilgan kunlarini ko'rsangiz bo'ladi. Ma'muriyga qo'yildi degan narsani men hozir unchalik tushunmadim. Ma'muriyga qo'yildi deganda u nimani nazarda tutilyapti? Endi ma'muriyga qo'yildi degani u tekshiruv degani. Masalan, o'zlari shubha qilib qolsa ham pasportingizni olib qolaradi-da. Shuni ma'muriyga qo'yib qo'yaradi. Mana bitta akamizniki shunaqa holat bo'lganki, hamma yo'q yaxshi bo'lgan, zo'r bo'lgan, pasportini olib qo'ygan, ma'muriyga qo'yib qo'ygan, hali
ayb topolmagan, prosta tekshiramiz seni degan. Demak, ishonmagan odamlarga ma'muriyga qo'yib qo'ydi. Hech qanaqa hujjat ham so'ramagan, 2 oyda vizasini berdi. Nimandadir shubhalansa, nimadir qattiqroq tekshirmoqchi bo'lsa, uni shubhalan. Nimadadir shubha qilib oldi yoki nimadir bo'lib qoldi, 2 oyda vizasini berdi. Lekin u yoqdan hech qanaqa hujjat so'ramadi. Asosan status orqali tekshirib turdim, keyin tekshirish ekan dedi. Birikta o'zi u ham green card o'ynab yutgan tanishlarim va ular ham tekshirib turib chiqa tabriklaymiz. Xullas oxirgi paytlarda status tekshirishga hojat ham qolmadi, to'g'ri hali. Bitta qarasangiz, aslida o'zgarmagan turgan holatda tekshirgim ham kelmay qoldi. O'zgarish bor deb bitta akamiz tashadi. O'zim ham tekshirib ko'rsam, o'zgarish bor degan ertasi kuni ertalab tursam Telegramga xat kelibdi, yana bitta akamiz viza bosilibdi deb hali screenshot qilib tashlagan ekan, keyin elchixonadan qo'ng'iroq bo'ldi, 28-chi kuni vizangiz kelib olib ketding deb. Roppa rosa 29 yanvarda suhbatga kirgan bo'lsam, 28-chi hozir apreldamiz-a? O'tgan oy mart oladi, to'g'rimi? Roppa rosa 28 martda vizamni oldim, Toshkentga bola olib keldim. 2 oymi? 2 oy. 2 oy deganda siz tekshirishgan, ma'muriy qilib. Darhol maktabdan. Oxiri baribir ijobiy oxiri vizalarni berdi. Endi o'zimizni sabrimiz ham bo'ldi bu yerda. Ota-onamiz duosi bo'ldi avvalo. Endi qiziq joy, men uchun qiziq, muxlislarga ham qiziq. Kayfiyatlar qanday? Bu yerga borgandan keyin nima ishlar qilmoqchisiz? Shular haqida ham bir gapirib bering. Plan bo'lgandir baribir, mana qish ishlar qilaman. Qiziqadi odam. Ha, to'g'ri. Kayfiyatlar endi Allohga shukr a'lo darajada. Qiyinchiliklardan o'tib oldik. Endi ketish paytimiz ham yaqinlashib qoldi. 3-4 kundan keyin elalar chiqitamiz baribir. Endi u yoqqa borganda birinchi o'zi ishim hovmi oshpazman, ya'ni. Bu yerda oshpazlik qilasiz. Ha, u yerda boshlanishigacha oshpazlik qilaman deb niyat qilib qo'ydim. Baholasa endi chipcha sharoitiga ko'nikib, sal issiqni olguncha bir aro oshpazlik qilib, keyin mashina olib, sekin-sekin dastavkaga chiqib, dastavkadan keyin trakka ko'tarilish niyat bor, baholasa. El qatori trakmish. O'zi o'qishni davom ettirish, unaqa narsalar, o'qish davom ettirish niyatim bor. Kelajagicha niyat qilib qo'yganmiz. Boshqa sohaga o'qimoqchiman. Aytishnilik qiziqib turibman hozirda. Aytishnilik o'qiyman, baholasa. Qaysi shtatga boradigan bo'lsiz? Filadelfiya, Pensilvaniyaga. O'zimiz Abdug'ofir deganmiz. Biz Abdug'ofirdan oldiga. Juda zo'r bo'pti. Ishni hali gaplashmadingiz-a? Borgandan keyin gaplashamiz. Ishda endi baholasa borgandan keyin gaplashamiz. Unga do'q hujjatlar kelib qolsa ish baribir 3-4 kun dam olinar ekan, shorada topiladi ish, deyapmiz endi. Kvartiralar. Hali yerga borib, social deydi, shunaqa narsalar kelguncha boshqalar keladi. Endi uka, nechinchi kuni yo'lga chiqasiz? Baholasa 24 dan 25 o'tar kechasi aeroportdan chiqib ketamiz. 25 may kuni Nyu-Yorkka qarab uchib ketamiz. 25 kuni 10:45 dan Nyu-Yorkda bo'lamiz ekan, baholasa. Amerika vaqti bilan. Mana sizni tasavvur qilib havasim kelyapti, muxlislarni ham havas qilib turgan muxlislarimizga qanaqa bir tilaklaringiz bor? Endi birinchi ishonch bo'lishi kerak, umid bo'ladi-yu, masalan, noumid qo'ymaydi deydi Alloh hamma bandasini. Umid qilish kerak, ishonish kerak. Birariga odamlar bor, bu narsa bo'lmagan narsa deb o'ylaydi. Yana birariga odamlar bor, bunga ko'p pul ketadi deb o'yladi. To'g'ri, ko'p pul ketadigan holatlar ham bo'ladi. Masalan, boshqa davlatlarga suhbatini ko'chirgan odamlar ko'p pul sarflaydi bu narsaga. Masalan, bitta boyda 6000 dollar sarflasa, borib ketguncha bu 12000 sarflashi mumkin. Ya'ni bir barobar, ikki barobar ko'proq pul sarflaydi. Lekin ko'pchilik ishonmaydi. Men o'zimga ham aytgan insonlar bo'lgan, o'zim yaqinlarim ham aytgan, kerak bo'lsa sen keta olmaysan, anaqa-manaqa degan insonlarni ham ko'rganmiz. Endi ash insonlar baholasa. O'sha insonlarga ham salomimizni yetkazamiz, baholasa. Nyu-Yorkdan turib, ko'rsang inshaalloh ash insonlar ham. Xuddi green card o'ynayotganlarga, shu o'ynamoqchi bo'lib turganlarga qanaqa tavsiyalaringiz bor? Endi green card o'ynamoqchi bo'lganlarga avvalo ishonch bo'lish kerak va hujjatlarni hali tekis qilish kerak. I o'ynayotganda ism familiyada xato qilmaslik kerak. Ko'pchilikda bo'ladi, xato. Ko'pchilikda bo'ladi, shashilib yozib olganda oldida, masalan, telefonda o'ynaydi. Ko'p shaxsan o'zim telefonda o'ynaganman. Ko'pchilik yozayotganda boshqa harfi bosilib ketib qoladi. U 2-3 marta so'raydi, lekin anketani bosganingizdan keyin qara tekshir, yaxshimi degan ma'noda 2-3 marta so'raydi. Aslisiga e'tibor berib, ism familiyani iloji boricha
zagran pasportingizlar bo'lsa zagran pasportga, ID karta bo'lsa ID kartaga qarab o'ynashingizni maslahat beraman. Odiljon, hozir bu Abdug'ofur kanaliga olinyapti. Bular videoda Abdug'ofur bilan tanish ekansiz. Qanaqa qilib tanishib qolgansiz? Abdug'ofur aka bilan bitta yaqin oshnamiz bor, Dirmulodan deb. O'zi ham shu sohada yuradi. Masalan, green karta to'ldirib berish, asaq ishlarni olib boradi. Shu odam orqali tanishganmiz oshnamiz bilan. U oshnam ham bilan kelgan, orqada o'tiribdi. Suhbatga chaqirib, ozgina suhbatdan olsak-a, o'zingizni ham suhbatga olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dilmurodjon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Ha, marhamat. Dilmurodjon, yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum. Amerikadagi O'zbeklar kanali obunachilari hammaga. Biz sizni YouTube'da ko'rganmiz. Menimcha Abdug'ofur bilan hamkorlikda ish qilasiz. O'zingiz haqida siz ozgina gapirib bersangiz, men ko'rsatuvni O'zbekistondagisini yakunlaymiz, bu yoqqa Amerikaga ulashib ketamiz. Albatta. Mening ismim Dilmurodjon. Abdug'ofur akam bilan 2023 yil oktyabr oyidan beri shu odam insonlarga green card anketasini to'ldirishda, boshqa green card anketasini to'ldirgandan keyingi bosqichdagi dokumentlarida hozirgacha yordam berib kelamiz. Va shu bilan birga Abdug'ofur akaga do'stimni tavsiya qildim. Do'stimga Abdug'ofur akani tavsiya qildim Odiljonga. Shu kvartira topishda, undan keyingi bosqichlarda aytaylik, mashina topishda, taksi Philadelphiaga yetib bo'lgan bosqichlarida Abdug'ofur akaga aloqaga chiqdik. Va xolasa, bu intervyuni davomini Abdug'ofur aka Amerikada davom ettirib qoladi. Tanishganimdan xursandman Dilmurodjon. Xudo xolasa yana siz bilan ham Odiljon bilan ham xudo xolasa YouTube orqali yana gaplashamiz degan umiddamiz. Kim bilan ko'rsatuvimiz O'zbekistondagi studiya edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Rahmat hammaga. Avvalambor assalomu alaykum. Amerikadagi O'zbeklar kanali obunachilari. Mana men Amerikaga yetib keldim. Mana uyni taniyotgan bo'lsanglar, Jaloliddin aka olgan uy. Asha Jaloliddin aka bilan birga yashayapmiz. Xudo xolasa assalomu alaykum yetib keldik. Narxlari qanaqa bo'ldi? Narxlari 400 dollardan bo'ladigan bo'ldi bitta odamga. Xudo xolasa birinchi kuni to'lov qilamiz. 3-4 kun bonus qilish berdi. 3-4 kun besplatni yashab olasiz. 3-4 kun besplatni. Birinchi kunni to'lov qilamiz endi xudo xolasa. 400 dollar. Necha kishi yashayapsizlar aka? Hozir 4 kishi yashayapmiz. 5 kishi yashayapmiz. 3ta bitta xonada, 2ta bitta xonada yashayapmiz. Ha, 5 kishi. Ha, yaxshi. Qalay bo'ldi taassurotlar aka? Taassurotlar zo'r xudo xolasa. Amerikaga ham yetib keldik. Endi socialimiz kelsa, sekin ishga chiqib ish boshlash harakatida qilamiz endi. Plan qanaqa plan? Endi plan boshlanishiga shu o'zim sohamni qilib turmoqchiman. Nima sohangiz? Powerli. Oshpazchilik qilib, endi biror oy sal yo'l yo'rog'ini bilib olgandan keyin, keyin-sekin mashina-poshna olib, pravalarga harakat qilib, hozir pravaga tayyorgarliklar ketyapti imtihonga. Tayyorlanyapsiz. Men testlarga tayyorlanib. Test qayerdan oldingiz? Testda Jaloliddin akalar prilajeniyasi bor ekan, ruskiy, ingliski. Xohlaganingiz tanlab olasiz rus tilida, olasiz ingliz tilida deyishdi, o'sha rus tilida hozir tayyorgarlik ketyapti. Nechtasi topyapsiz? Hozir to'g'rirog'i screenshot qilib, to'g'ri javobni belgilashlarni yodlab chiqyapman. Endi prilajeniyadan bir 2 kun, 3 kun ashnaq qilsam, keyin yechishni boshlayman, xudo xolasa. Ha, yaxshi, yaxshi. Ha, hozir endi Powerlida ish istamoqchisiz? Ha, xudo xolasa. Undan keyin uje mashina. Mashina nima? Mashina olgani pul yo'qmi? Ha, mashina olgani jicha yetmaydi, endi bari to'plab qilishimiz kerak. Qo'shiladigani bor. Aka, bitta narsa savol beraman sizga. Hozir mana aeroportdan tushdingiz. Ha. Bu yog'a kelgunishdagi holatni aytib beringda, necha pul ketdi, qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi? Telegramdan o'z bergan akkaunt taksida anaqa nomerida bog'landik, ha. Ular bilan gaplashdik, o'sha biletlarim, rasmlarim tashadim, qachon borishim, nechta tushishlarimga doir gaplashib kelishib 95 dollarga kelishdi. Aeroportda olib
eshigim tagiga doğru olib kelib qo'yishdi. Shu uyga. Ha, shu mana shu uyga doğru olib kelib tashab ketishdi. Uni siz O'zbekistondan turib gaplashdingiz? Ha, men uni O'zbekistondan turib gaplashib, uje tayyor qilib, keyin kelib Telegramdan telefon qilib, mana shunaqa desam, eshigi saytida mashina turibdi deb turib, hali Ditor deb qo'ysakan, joyda nomini aytishdi, aeroportdan chiqishingizda. Shunga bordik, ya'ni 2 ta o'zbek, 3 ta o'zbek akalarimiz bor edi, kanslar bilan birga keldik. 3 kishi keldinglar. Ha, 3 kishi, 4 kishi keldik. 4 kishidan zo'r bo'ldi. Endi mana bu sariq papka haqida ham tushuncha berib yuboring, nima bo'ldi bu holatda? Sariq papka u ochilish mumkin emas ekan, elchixonadan berayotganda ashan dedi. Aeroportdan olib qolishdi uni. Manzil o'zgartiradigan joydan, viza tekshiradigan joyda borganingizdan keyin sariq papkani birinchi so'raydi, keyin pasportingiz so'raydi. Papkani olib qolishdi. Ichini ochdi, o'z ko'zim bilan ko'rdim, videoga olmadim lekin. U yerda shu medkoriyning hujjatlari bor ekan. O'zimiz o'sha elchixonaga topshirilgan hujjatlar bor ekan hammasi. Unaqa vahima narsa yo'q. Sekret narsa yo'q. Ha, sekret narsa. Bular obul vahimada zamin. Mana shu o'zimizni o'zimni ko'zim oldida ochdi. O'sha aeroport xodimi. Keyin siz adres almashtirdingizmi? Ha, men adresni tushuntirib yuboring, qanaqa bo'ldi hozir. Aeroportga borgandan keyin inglizchasi endi I do change address deb turib, adresni anaqasini ko'rsatsangiz, o'zlari tushunib almashtirib berishar ekan. Uni qiyin joyi yo'q ekan. Oson ekan u. Buni adres tashladingizmi hozir? Ha, bu adres. Oldingi adres qayerda edi? Oldingi adres Philadelphia, Pennsylvania. Uyni nomeri ham nechidiki esimda yo'q to'g'risi. A Philadelphia mi oldingi adresi? Ha, u ham oldingi adresi ham Philadelphia, lekin uzoqroq joyda bu yerdan ko'ra. Pittsburgh edi aytdingiz-ku? Ha, Pittsburgh. Pittsburgh uzoq. Ha, shuning uchun men Philadelphia ga o'zgartirib oldim. Ha. Endi social green kartalar shu uyga keladi, mana yashagan uyga. Ha. Ha, bo'ldi, zo'r bo'ldi aka. Zo'r, rahmat. Endi sizga omad tilaymiz, sizga sabr tilaymiz. Aniqa siqilishlar bo'lmayaptimi? Yo'q, yo'q, hozircha siqilishlar yo'q. Endi tafsilotlar yaxshi, yangi dunyoga keldik. Ko'chalarda aylandik, kecha Jaloliddin aka bilan u yer bu yerlarga olib borib aylantirib. Zerikishlar yo'q hozir, xudo xolasa endi dars qilish bilan o'ramiz. Ha, yaxshi aka, bo'lmasam siz ishlaringizga omad tilaymiz aka. Ya rahmat. Alloh rahmat. Yaxshi bo'lib, bu yog'i socialingizni kutyapsiz endi. Ha, socialim kelib qoladi, xudo xolasa. 4 kun yoki 5 kunda kelib qoladi socialim. Ha, yaxshi, yaxshi. Aka, ishlaringizga omad, sog' bo'ling. Xo'p, aka rahmat. Yaxshi mashinalardan ishlab, O'zbekistonga pullarni topib, haligi uylarni solib va mashinalarni jentralarni olib. Gap yo'q aka. Sog' bo'ling. Rahmat. Agar sizlarga Amerika hayoti qiziq bo'lsa, Amerikadagi O'zbeklar YouTube kanali, Telegram kanallariga obuna bo'lib qo'ysanglar, hamma kasbdan kelganlar bor, hamma viloyatdan kelganlar bor. Sizlarga Amerikaning hayotini yoritib berishga harakat qilishadi, xudo xolasa. Gap yo'q. Rahmat.